Assalomu alaykum. Mening yonimda siyosiy faollar 2020 yildan buyon tuzilgan partiyalarning siyosiy faoli bo'lib shu yo'lda jambozlik qilib kelayotgan Samarqandda muqim yashaydigan Ulug'bek Xudoyarov va Toshkent shahrida yashaydigan Oybek Qurbonovlar. O'tgan yili biz 2023 yil may oyida Samarqand shahriga o'sha imzo yiqqani borganimizda sumkalarimizni, kiyim kechaklarimizni qo'yish uchun Samarqand shahridan 5-10 km tashqarida Ulug'bekning xonadoniga borgan edik. Endi o'sha sumkalarimizni qo'yib mana Registonda imzolar yig'ishga kirishdik. Holatni ko'rdilar, hatto u yerda lo'lilar guruhi ham bizga tashlanganligini kechiroq Ulug'bekning xonadoniga qaytdik. O'sha qaytib kirgan zotik bir guruh erkaklar tarkibida 82 yoshli nuroniylar ham bor Ulug'bekning xonadoniga bostirib kirishdi. Ya'ni bosqinchilik qilib. Oradan bir 5-10 minut o'tgandan keyin bir guruh ayollar o'sha kelib bosqinchilik qilib og'zidan bodi kirib, shodi kirib, mayanaqa holatlar bo'ldi. Shukr, yurtimizni tinch qilib qo'yibdi. Na urush, na janjal, hamma o'z kuniga bor, borcha yo'q holigacha. Asta-asta bo'ladi. Norvonga birdan sakrab chiqmaysiz aka. Asta-asta bo'ladi. Millatlar kimdingizda? Farbiga farqi yo'q, bellarga turganlar nima foydasi bor? Bir gap eshitmasa, biror uyga shunday tiqib qo'yapti sizlarni. Opa, uysizlik. Biz o'zimiz kirgizyapmiz. Xo'p, ular mehmon bo'lishar. Masalan, bizda bunaqa gap chiqmaydi. Yo'q, bizga kelmaydi. Biz hozir ikkiga boramiz, mehmon qilamiz. Biz mana shu qayrlashdik. Siz nima qilasiz? Odamlarga tomosha qilyapsiz. Qo'llaringizni chaqirib, yo'q, ishingizni ochmadingiz. Siz ham qo'llaringizni chaqirib, o'zini ko'rsatgan. Kimsa bilada bo'lin narsa bo'ldi, ana qilgan yo'l. Ros, daybet, tamam, daybet, qayerdan qayerdansiz? Aynan mana shu yerdan. Bu yerda emas bizam. Mehmonni kimdan bilib bizdan emas, uning yoniga bizga. Mana ertaga yo'q. Ertaga yo ertadan keyin maning o'zingizga hozir maning mulkimda. Nima siyosat qilasiz boshqa? Mazni borgan joyingizgacha topaman. Nima uchun so'lga minbarlarga chiqib gapiryapsiz? Tayoqlaring yo'qmi? Odamlar xalq sizni toshqiron qilmoqchi. To'g'rimi? To'g'rimi? Ularning nima? Men shaxsan o'zim ko'rsatdim. Shaxsan men ko'rsatdim. Fakt keltiring. Fakt keltiring, fakt bilan gapirsam. Fakt bilan gapir. Mana ko'rsatdim. Nima bo'ldi? O'zingizdan ketmangsiz, chiqib ketdim. Biz sizni uyingizda bo'lsangiz, bu ma'naviy. Bu ma'naviy. Ana o'sha 2023 yilda Ulug'bekning xonadoniga bostirib kelgan, bosqinchilik qilgan ayollardan bittasi yaqinda eshitishimcha Ulug'bekni aytib berishchi yana Ulug'bekka tuhmat uyushtirib boshlagan. Marhamat. Ulug'bek. Assalomu alaykum hammaga. Shu 2024 yil avgust oyida shu ayol shu endi qishlog'imizdan minni bir to'da ayollar qatori. Shu minib manzilga bormay yo'lga tushib qoldi. Yo'lga tushgandan keyin men o'sha Kanechkaga borgandan keyin Siyob bozoriga u ayol orqadan keldi. Orqadan keldi, endi o'shiga bir to'da haydovchilar ham bor. Mani nomusimga tegding, mani unumga tegmang. Manga tegajoqlik qilmoqchi eding deb tuhmat qildi. Shu mashinaning ichidami? Ha, mashina ichiga men shu ishni qilgan ekanman. Holbuki uning ichiga bir to'da ayollar bor edi. Ha. Endi guvohlar bor nima bo'lgan edi. Shu bilan shu uchastkovoyga telefon qildi. Uchastkovoyimiz ham juda hozir nozir ekan. Giditi bir 15-20 minut o'ziga telefon qilyapti. Kim uchastkovoyni unvoni ismi? Kapitan Sherali. Aha. Oqdaryo tumani Boshdarxon MFSiga profilaktika inspektori. Xo'p. Shu
Oqdaryo tumanidagi Daxbet hududidagi pomga srochno kelib keting dedi. Srochno kelib keting dedi. Men nimaga srochno boraman desam, siz birovda haqorat qilib, mana bunaqa ishlar qilibsiz dedi. Namusiga. Ha, men srochno, ha, srochno men bora olmayman men dedim. Chaqiruv qog'ozi jo'nating dedim. Shu mashinangizda undan tashqari ham boshqalar ham bor. Bor edi, bor edi. O'shalarni oldichi shunaqa nomusiga tajovuz qilibsizmi? Bu ha, shunaqa qilmoqchi bo'lgan ekanman. Ha. Endi u ayolning o'sha o'tkeyli xonadoningizga boshqa ayollar bilan birgalikda bosqinchilik qilib kelganligi, og'zidan bodir kirib shodi chiqqanligini hammasini bizga videosi bor. Bor, ha. O'sha vaqtda ularning bosqinchiligini erkaklarigacha siyosiy faollarning 3-4 nafari olib turuvdi. Biz uni e'lon qilganimiz yo'q. Albatta, e'lon qilmadik. Agar barcha materiallarni ham e'lon qilavermaymiz, o'sha turadi arxivimizda. Zarur bo'lsa xalqqa, jamoatchilikka o'tgan yili u xonadoningizda qanday bosqin qilib, og'zidan bodir chiqarib, shodi chiqqan barcha ayollarni, shu jumladan o'sha sizga tuhmat qilmoqchi bo'lgan ayolni ham va erkaklarini ham, mana u 82 yoshli, o'sha davrda men yoshini so'ravdim-da, necha yoshdasiz deb. Bularni hammasini zarur bo'lsa jamoatchilikka ko'rsatamiz. Xo'p, nima bo'ldi bu? Nuqta qo'yildimi? Keyin bugun voqea bo'yicha shu chaqiruv qog'ozini jo'natdim. Keyin shu narsa bo'yicha sizga ham telefon qilib aytdim. Men sizga aytdim. Ariza yozdim. Mana men o'sha o'tgan yilki bosqin bo'yicha barcha videolarni ilova qilib bering u bosqinchilarni hammasiga. Ham bosqin qilganligi uchun, ham bizni haqorat qilganligi uchun, ham bizga tajovuz qilgani uchun qonuniy chora ko'rish kerak dedim. Nima bo'ldi? Shundan keyin nuqta qo'ydi. Tinchib ketdi. Xo'p, undan keyin suvda bu tinchib ketdi. 2024 yil 26 sentyabr kuni shu Damas avtomashinamga endi odam bo'lgandan keyin shu burilayotganligi eski bu sovet davridan qolgan haligi gaz 24 tank bilan shu mashinamni ustiga haligi haydadida lopma-lop shu haydab urib chappaqib shu hayotimga shu qasd qildi bular. Ya'ni 24 o'sha tank deyapsiz, bu 26 sentyabr kuni. Mana shu kecha 26. Mashinangiz ustiga to'g'ri, to'g'ri haydadi. Hmm. Endi baribir sal burchagi tegdi, DTP bo'ldi, sal nima bo'ldi? Eng qizig'i shu voqeani qilgan haydovchi, ha, mashinani olib qo'shimda burilishi, bunday burilib qoldi. Hmm. Shu qilgan shu haydovchi ma'lum bir vaqtda chi g'ayipaylan chaqirdi, yo'q bo'lib qoldi. Qochib ketdi. Qochib ketdi. Mashinani tashladi. Mashinani tashlab qochib ketdi. G'ayilar kelgandan keyin ham uni topib? Yo'q, yo'q, yo'q. Topib bo'lmadi. Yo'q, faqat mana shuni o'tirdi. Mashina qoldi, kimligi? Noma'lum. Voqea joyidan, hodisa joyidan qochib ketish axir bu qonunda qat'iy chora ko'rilish kerak. Demak, nega qochib ketadi? A baxtsiz hodisa bo'lib shunaqa bir bo'lsa turadi, uzr, men bunaqa qilmoqchi edim, shunaqa bo'lib qoldi deydi. U nega qochib ketyapti? Mashinasi gaz 24 mi? Ha, eski gaz 24. Juda ham eski. Ha, tamam, bugun rasmlari ham, videolari ham bor uni. Chunki eski 24 ni sizni mashinangiz ustiga to'g'ri sizni mashinangiz kishi haydagan bo'lsa va qochib ketgan bo'lsa, buni bu huquq organlari buni tagida nima yotibdi sizningcha? Nima qilmoqchi bo'lgan? Tasavvur. Qasd qilmoqchi bo'lgan. Odam hayotiga qasd qilyapti-da bu. Sizga mana hayotimga qasd qilyapti. Tajovuz. Tajovuz qilyapti, bila turib. Xo'p. Endi undan keyin siz mana men qaysi kuni aytdim, o'sha 26 sentyabrda bo'lgan bo'lsa 27 sentyabrga Toshkentga yetib keldingiz, ha? Albatta. Hayotimga endi mana shuni tuhmat, bo'xtonlar bo'lavergandan keyin, tajovuz bo'lavergandan keyin 27 sentyabr kuni Toshkentga keldim. Ha. Toshkentga kelib, mana O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevga va O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga, keyin bosh prokuratura, bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshevichga arza qildik. Ha. Arza qildik, bosh qildik. Mana kuni kecha birinchi kuni
arza qilib Samarqandga qaytib ketdiz. Men mana arzani menda bor nusxasi. Arzaga aytayapsizki, mana men 2020 yildan buyon mana shu tuzilgan, ikki marta tuzilgan Haqiqat taraqqiyot sotsial demokratik partiyasini, Haqiqat taraqqiyot birdamlik demokratik partiyasini siyosiy faoli bilan tashkiliy qo'mita a'zosi bilan Konstitutsiyaning ilgarigi 34-chi moddasi, hozirgi 39-chi moddasi bilan berilgan huquqlarimdan foydalanib siyosiy faolman. O'sha siyosiy faolligim uchun menga mana shunday tuhmatlar tashkil qilinayapti, tajovuzlar qilinayapti jonimga. Men bu yerga aytibsizki, buni o'sha EIB xodimlari uyushtirayapti deyapsizmi, organ xodimlari? Albatta. EIB DXX xodimlari uyushtirmoqda bu ishni. DXX ham. DXX albatta. Sizningcha DXX uyushtirayapti yana kim? Ichki ishlar? Ichki ishlar DXX asosiy. Ha. Xo'p, arzani berib 27-siga mana bergansiz. 27 sentyabrda prezident Shavkat Mirziyoyevga, ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga va bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshovga berdiz. Mana nusxalariga qo'l qo'ydirib olgansiz. Sanasini yozgan ular. Xo'p, Samarqandga qaytib ketdiz. Qaytib ketdim. 30 sentyabrga 2024 yil Samarqand shahriga bir ish bilan chiqqan edim. Shu ish bilan chiqib, o'sha nimadan chiqqandan keyin arqamdan bordimi, qayerdan borgan Samarqand shahrining jinoyat qidiruv xodimlari 3 kishi edi. 4-tinchisi qanarloq qidirgan edi. Bittasi o'zini dasturnasini ko'rsatdi. Ismim kapitan Azamat edi. Samarqand shahridagi IIBga borasiz dedi. Biz bilan. Biz bilan dedi, ha. Birga qo'shilib bordim. Samarqand shahrida IIBga. Keyin kabinetga olib kirdi. Ichiga telefon qilmadingizmi olib ketayotgani? Ha, xonadonimga, ota-onamga, ayolim, xotinimga telefon qildim, tog'amga telefon qildim. Keyin Samarqand shahrida IIBga olib kirdi, 3-chi tajiga. Keyin u yerga terrorizm bo'yicha Rustam ekranga qarab. Rustam bittasi unvoni kim? Unvoni mayor edi. Xo'p, Rustam edi. Ikkinchisi Sardor deydi, bir Amir deydi. Uni men udastdan ham yo'q, kadrlar o'qib qo'ygan, unday bo'ladi. Ha, u. Unvoni. U ham aytmadi unvonim. Bir aytdi kapitanman dedi. Xo'p. Uchinchisi Azamat kapitan. Shular bular Samarqand shahar ichki ishlar. Ha, shahar IIBsiga bo'lyapti. Ha, o'sha, xo'p. Binosi ichida. Ha, binosi ichida bo'lyapti. Olib kirdi. Men aytdim, tushuntirish nima qilib beraymi desam, yo'q dedi. Sandan qon olamiz, deyapti. Yo'q. Nega olar ekan qonni? Qon olamiz, deyapti, sandan, deyapti. Men hayron qoldim. Nimaga bu qon olasan? Men nima jinoyat bu bir nima bu dedim. Bitta shu siyosiy faollik yoki shu Xidir Nazar Alloh qulti partiyasiga a'zo bo'lganimmi dedim. Yo'q dedi, qon topshirasan dedi. Zo'rma zo'raki bo'lsa ham. Men to'g'risi albatta qon topshirishdan xohlamadim. Chunki bularga ishonch yo'q. Bu qon topshiraman desangiz, u shpirits bilan sizga spid yuqtiradimi? Yoki siflis yuqtiradimi? Yoki sil kasalligimi? Yo sariq kasalligi shunaqa yuqumlisi bor, yuqtiradimi u yog'ini? Allohim biladi, ular biladi. Albatta yo'q deganimdan keyin bular ayrim joylarda eshitganmiz, simob ham yuborishadi. Ha, bo'lishi ehtimoli bor. Bu holatlarni matbuotlarda o'qiganmiz, dunyo matbuotidan. Yo'q deganimdan keyin bular 4 kishini yopishdi. Qon olmoqchi bo'ldi. Ha, qon olmoqchi bo'lib yopishdi. Men olishiga qarshilik qildim, yo'q dedim. Endi qon olaman, deyapti, yo'q bu yo'q. Keyin chiqaman dedim, shu bo'lmagandan keyin bittasi bo'ldi, 6 kishi bo'ldi. 6 kishi bo'lgandan keyin 10 kishi bo'ldi. Shu bittasi bo'ldi, shu bo'lib, shu bosim maqlayaptiki, narushnikda ol, narushnikda ol, deyapti. O'sha narushnik ham tayyor ekan, temir narushnikda olgandan keyin, yo'q, temir narushnikda olma, deyapti bunga, deyapti. Rezinovi, deyapti. Is qolmasin, deyapti bunga, deyapti. Ha, temirda izi qolmasin. Temirda izi qolmasin, deyapti, u rezinovidagi qolmaydi, deyapti. Endi o'sha qo'yorgan vaqtda majbur nima bo'ldik, shu eshikni tirdasiga boshim tegib ketdi. Sinni.
Singandan keyin ichkaridan dejurni chiqdi. Dejurni chiqdi, nima bo'lyapti dedi. U ko'rib holatni, buni o'zi o'lib qolsa kim javob beradi bunga deyapti. Ular 10 kishi. O'ltirib qo'ysinlar. Ha, bittasi oyog'imdan bosib olgan, shu bo'lgan endi shu boyaga rezinni video urmoqchi bo'lyapti. Navbatchi o'zini navbatchiligida mas'ulda, u qo'rqayapti dedi. Ha, qo'rqayapti. O'n kishi kim javob beradi bunga deyapti. Bu nima bo'lyapti deyapti. Ha. Ular qon olmoqchi. Ular qon olaman dedi u. A siz bo'lsa o'sha qon olish orqali ular o'sha siplizmi, spitmi, hali gepatitni S mikrobinimi, silmi, boshqami shuni ular yugurmoqchi degan qo'rquv bor. Qo'rquv bor. Endi shu jon hayvatda nima qilyapman? Hech bir iloji yo'qda. Bu inson qadr qimmati degan narsa yo'qda bega. Bizaga deydi, buyruq berilyapti deydi. Buyruq. Buyruq deydi. A O'zbekistonga qonun bor, qoida bor desamki, yo'q deydi, buyruq deydi. A narkologiyaga borib. Demak, shu kechirasiz. Siz prezident Mirziyoyevga bosh prokuror Nigmatilla Yo'ldoshevga, ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga 27-sida sentyabrga arzalar berib ketyapsiz. Demak, ular bizga buyruq bor deb, buyruq bor deb shuni qilyapti. Mani qiynoqqa solyapti. Qiynoqqa solyapti-da, endi qon olamiz sandan deyapti. Men bir masalan biron joyga narkotik chekmasam, boshqa qilmasam, biron bir nimaga tushmagan bo'lsam, nima sababdan qon olmoqchi bo'lgan? Albatta shu maqsadiga yetib qon oldi. Chiqishga harakat qildim, baribir chiqish bo'lmadi. O'sha zinadan tushishga ham harakat qildim, baribir ular bosib olib chiqdi kabinetga. Shu zinada necha kishi bo'ldi ular? Zinaga 10 kishidan ziyod edi. 10 kishida, endi aniq bilganim 10 kishi sanaganimga. Sizni o'sha sudrab olib chiqyapti, nima qilib olib chiqyapti? Shu sudrab, men endi pastga chiqaman deyapman. Qochmoqchiman, endi men ham jonimni, hayotimni saqlashim kerak men ham. Chiqaman dedim, baribir qo'ymadi ular. Baribir 10 kishi edi. Kuchim ham yetmadi bularga, men bularga bunaqa nima qilmagandan keyin kirdim. Shu yerda bitta savolim. Ularda body kamera bormidi, yo'qmidi? Bor edi, adashmasam 2-3 tasiga bor edi. Bundan tashqari o'sha yerda video kuzatuvlar bormi? Bor edi, bor edi. Bor demak. Bor, ha. Bu voqeani hammasi bor. Bor, bor, ularga bor, ha. Bo'layotgan voqea hodisalar. Albatta, ichki ishlar boshqarmalari bo'limlarini, xonalari, yo'laklari, hududlari video kuzatuv bo'ladi va GAI ham bormi tarkibida? Yo'q, GAI yo'q. Ha, ularda body kamerasi bor. Ularni operlarga bor edi. Ha, body kamera ham bor. Xo'p. Endi shu baro kabinetiga olib kirdi yana. O'sha Azamat degan yigitni kabineti, o'sha o'tirgan edi. Ha, jarohatlar yetkazib qon oldi mana. Qara. Ha, badam. Endi shu qon olgandan keyin bir oper kirdi. Oper kimligini tanishtirmadi. Allah qulufin kim, u kim, sanlar davlatga qarshi chiqqan, sanlar vatan xoyini unnaymina dedi. Biz xoyinmizmikan? Ularni fikricha, ular buyruq bajaradiku, ular shunday O'zbekiston. Shu joyga gapingizni bo'laman. Biz xoyinlik qilib nima qildik millatga? Millatni nima, boyligini, gazini sotdikmi, Putinga berdikmi? Biz nima, byudjet mablag'larini o'marib, qasrlar qurdikmi? Yo Shavvatsoy qurdikmi? A biz nima qildik xoinlik qilib? Qani? Aytinglarchi, sen organ. A xoin kim? Qani aytchi? Qani shu siyosiy partiyani faollari 5 yildan buyon byudjetdan bir tanga olganmi? Mana 5 partiya saylov bo'lyapti. Byudjetdan mablag' oladi, bunga yetmaganda pensiya jamg'armasidan ham moliyalashtirsa kerak. Qani biz? Oltinni sotayapmizmi? Gazni beribordingmi Putin rejimiga? Qasuru shavvatsoylar qurayapmizmi? Nima qilyapmiz biz xoinlik qilib? Xo'p. Gapira so'rab. Ha, men aytdim, bizga jinoyat qildikmi? Nima bo'ldi? Men nima jinoyat qildimmi desam, tasar-tasar etib ko'kraklarini urdi-yu, qosh chiqib ketdi. Kim u? Operligini tanimayman, ko'rsam tanimayman, ism familiyasini tanimayman. Sen oper.
Seni vatan hainisin. Senler bana onta yapışıp. Hemen ne bana video kızartı var. Body kameran var. Senler vatan hainisin. Biz. Bana şu kanun, konstitüsiye bilen berilgen, kanunlar bilen berilgen hukuklarımızdan gelip çıkıp. Şu Özbekistan'da bir erkin, terakki etken, adalet mukum karar topken, ahalisi faravan yaşaydıken, cemiyetini kuramız. Şu yolda biz tüzetigen partiye hizmet kıladı. Memlekette zulümge çek koyamız, yalganlarge çek koyamız. Şu partiye şu yolda hizmet kıladı de. Hukuklarımızdan gelip çıkıp partiye düzeyemiz. Hain senler. Senler. Batır mısın? Halka sadık mısın? Kanunlarına hıyanet kılışını haklamasın. Sen hakiki hainlerini kanı kaytarışı kolunu kokreğe vuruşu. Bana bu halk boyluğunu talan taraş kılıp korrupsiye kılı etken, nipotizm kılı etkenlerini. Kanı bir korset olsun ne? Sen batır mertler. Sen bunlar pisip getirsin. Ma bu ne akıldı bu? Bunu kokurağa ne mi uğrası? Ne mi gel kolunu? Kişenle koyup kan almak istiyorsun. Maksadın ne mi? Ma bu ayıtı yaptı korkup getkenini. Bunlar ya spitti ya spilisli ya hepatitsini ya kısılını yukturadı. De. Ha kança vakıya böyle yaptı bunday halatlar. Hop. Yine o adam oğul bala bu doğrusu da tamam. Şu oranınızda çıdolmayken siz de buna kayın bu zulümge, buna kayın bir nomartlık işi gede. Bu Rustam, Azamat, bu... Onu o anı bilen aydın? Azamat kapitan, bu Rustam mayor. Aha. Terörizm bu içi boşluğu ki, Samarkand şahriga. Boşluğu? Ha. Hop, kim dediniz? Rustam. Terörizmde boşluğu mayor mu? Mayor, Rustam. Ha, Rustam. Yine o adam şu... Cemaatçilik bilip koysun bunları. Şuna kanka holatka düşkenden kiyen zorlaya çıkıp odamla aytardı. Yığladım dedi ki benim yığladım da. Odam oraya çıt olmayken de bu kon olamadı. Bu mesela ben bir cinayet kıyanım yok. Bir on bir narsa kıyanım. 34. moddaki oz koyup tane uzun yine olunca tırtı kansı yok. Hop okudu. Bize gel buyruk dedi. Buyruk dedi. Buyruk diye yaptı siz. Prezident Şavkat Mirziyoyev ki içki işler. Vaziri Polat Babacanov ki baş prokuror Nigmatilla Yoldaşov ki 27'si ki arzalarını topşurganızdan ki buyruk diye. Buyruk diye. Ha bu ne mesi? Her bir fukara bu iş kişiler vaziri ki Polat Babacanov ki Nigmatilla Yoldaşov ki baş prokuror memleket rehberi bu Şavkat Mirziyoyev ki bunda müracaat kıgandan ki manaka urup kan alıp mecburla kolege kişense şunday kılınadım her bir müracaatten ki şuna kılına verse bu ne dediğin gibi biz kaysı kanday bu yavayı cemiyette yavayı memlekettemiz mi biz hop ki ondan ki şu urup gitkenden ki şar ibisi de katta kurdu mu? Urdu da o da bu gap masaymaz şu. Neçe marta urdu? Tasar tasar edip ikteden urup gitti de. Uyurda video kuzatıv var. Video kuzatıv var ula uçurup koygan edildi. Ya endi mayli. O video kuzatıv var ularını bodu kamerası. Bor bor ha. O şey sana da gelmesini kotarasın senler. Bundan... Eğer kotarmasın bana buyruk var diyepsin senler. Demek ne mi buyruklu Şavkat Mirziyoyev ya ki Polat Babacanov. Nigmatilla Yoldaşov murojaatdan keyin buyruq berilgan bo'lsa qanday tushunish mumkin? Xo'p. Keyin shahar IIBsini shahar IIBsini Samarqand shahar IIBsini birinchi o'rinbosari jinoyat qidiruv boshlig'i ekan. Ish Nazarov toji dedi. Shuni kabinetga kirasan dedi. Samarqand shahar IIBsini birinchi o'rinbosari jinoyat qidiruvni boshlig'i.
Samarqand shahar ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari podpolkovnik Eshnazarov Toji. Toji Eshnazarov. Ha. Xo'p, uni xonasiga kirasan deyapti. Men aytdim, bormayman man dedim. Mana qoningni olding, boshqasini olding dedim. Men kirmayman dedim. Qo'y biri bor meni. Ha, men ketay endi uyga dedim. Bo'ldi dedim. O'zi dedim, soat 1 ga kirgan bo'lsam 5 gacha shular o'tirdi-da. Ular ketkizmayapti, xo'p. Yo'q deyapti. Keyin ha, o'zi keldi odam o'sha operdi xonasiga. Samarqand shahar ichki ishlar boshqarmasining birinchi o'rinbosari podpolkovnik Eshnazarov Toji. Toji Eshnazarovni o'zi sizni oldingizga keldi. 3-chi tajga bo'layotgan vaqt qo'ya. Samarqand shahriga keldi. Endi kelasolar aytayaptiki, kimsanlar deyapti. Hali deyapti, mana shu Xidirnazar Alloh qulti atrofiga shu partiyani a'zo bo'lganlarni bitta-bitta hayvonni ushlab ovlab deydi, yo'q qilamiz deydi. Turmaga chiritib yuboraman deyapti. Endi uni gapini eshitsangiz, xuddi haligi meksikanskiy narko baronlarda gaplashyaptida, mafiya kinolar bo'larki, o'ttaman, o'ldiraman deydi. Xuddi shunday. Haqorat qilyapti-yo'mi? Keyin shu nima qilgandan keyin hali bitta-bitta hammangni sikib tashlayman deyapti. Ha. Sen vatan xoinlarisanlar deyapti, davlatga qarshisan deyapti. Eshnazar Toji. Bitta-bitta turmaga bitta-bitta hayvonni o'g'laganda, o'g'la bitta-bitta turmaga chiritaman deyapti-da endi. U ha desa, biz sanlar vatan xoini, davlatga qarshisan deydi. Toji. Tojimi? Toji. Toji. Eshnazar Toji. Senga aytay. Sen agar shunday bizni avlash vakolatiga ega bo'lsang, bitta-bitta bizni chiritadigan, yo'q qiladigan bo'lsang, senda shunday vakolat bo'lsa, sen birinchidan bizni nima uchun bitta-bitta avlamoqchisan? Hayvonday. Ha? Hayvonday dedimi? Hayvonday deyapti-da. Seni bu so'kishing va maraqa so'zlarni qo'llashing, boya aytganimdek, o'zing o'sha qo'llagan so'zlaringa loyiqsan. Bu bir. Ikkinchidan, sen bizni nimaga avlaysan? Nimaga sen bizni turmaga chiritmoqchisan? Hatto sut hukmi bilan ham demayapti? Yo'q, hech qanday qora olishga bir qog'oz yo'q-da. Senga aytay, Toji. Sen shunday vakolatga ega bo'lsang, shunaqa botir, mard, qo'rqmas, jasur bo'lsang, mana mamlakatni, mana korrupsionerlar, xalq mulkini talon-toroj qilayotganlar, qarindosh urug' nepotizmni avj oldirayotganlarni sen bitta-bitta avla. Ularni ro'yxati xalqaro ommaviy axborot vositalarida mana ozodlikda qator turibdi. Sen shunaqa botir bo'lsang, mard, qo'rqmas bo'lsang, shu millatga xizmat qilmoqchi bo'lsang, qonunda ustuvor demoqchi bo'lsang, avla bitta-bitta ularning lavozimidan qat'iy nazar. Hayvonday avla ularni, o'zing aytayotgandek. Va tiq chirit. Nafasing kirib ketadi o'sha joyga. Bundaylar. Mana senga ro'yxati turibdi. Xalqaro ommaviy axborot vositalari. Mana ozodlikni ol. Millionlab odamlar ko'rib munosabatini bildirib turibdi. Avla o'shalarni. O'zing aytganday, bizni hayvonda emas, ana ularni avla. Tiq ularni. Chirit ularni. Bizni nimamizga chiritasi? Biz qonuniy huquqlarimizdan kelib partiya tuzayapmiz. Qani qayerga xoinlik qilibmiz biz? Byudjetdan bir tangani o'maribmizmi? Qani ayt. Qasrlar quribmizmi nima butun boshli mahallalarni ko'chirib? Qani aytchi? Agar bu yolg'on gapirayotgan bo'lsa ko'tar. Ana video kuzatuvlaringni. Mana bir nechtasida bo'ldi kamera bor ekan. Xo'p. Shundan keyin shu ota-onamga ketayotganimda, Ibek kirayotganimga telefon qilib aytgan edim. Shuda jonimga og'riq kirib, shu hayotimni saqlab qoldi, shey kelib turib oldi. Bu bo'lsa bunday turmaga chirtish kerak deydi. Ota-onangiz oldida ham shunday deyapti. Yo'q, ota-onamning oldiga bu gapni aytmadi-yu, lekin ichkariga aytyapti-da, bular 3-chi tajga bo'lyapti bu voqea. A turmaga sen mana
mamlakatda korrupsiya qilayotganlar, xalqning rizqini talon-toroj qilayotganlarni, xalqi boyligini Putin rejimiga, boshqalarga gazini berib yuborayotganlarni, xalqni mana bunday tashqi qarzda hisob bermay tashqi qarzga botirayotganlarni, qozib olinayotgan oltinlar bo'yicha qancha xalqqa hisob bermay qayerga ketayotganini tekshiringlar. Ana unaqalarni, ana sen botir ekansan, jasur ekansan, sen bitta bitta mana bunday qivorma palon qivormoqchi ekansan bizni. Jamoatchilikka aytmoqchiman, bunaqa og'zi shallaqi podpolkovnigi, ana u mayori kapitanlarni mana nomini bilib qo'yinglar. Jamoatchilik bunaqa zo'ravonlarni bilib qo'yish kerak. Vaqti soati kelib bular hammasi xalqni bularga nisbatan munosabatini tanasida his etish kerak. Xo'p, soat 1 dan 5 gacha shuni o'tirdi-da. Mabodo bitta bitta otamiz ham demadimi? Bu bular o'sha turmaga chiritamiz deganini o'zi otishdan ham batta. Chiritamiz deyapti. Hayvonday ovlaymiz. Hayvonday ovlaymiz deyapti. Bitta bitta deyapti, paloningga bunday qo'ramiz, bunday qo'ramiz deyapti. Bitta bitta paloningga polapiston qilamiz deyapti. Son deyapti-da endi u endi bu jamoatchilikka inshallohqa birinchi o'rin bosadi. Undan keyin soat 5 laga chiqarib yuborishdi. Hech qayerga bormaysan. Chiqarib yuborganda o'zingizni chiqarib yubordimi? Otangiz, onangiz, tog'angiz, ayolingiz bordimi? Tog'am kirgan edi ichkariga. Ha, tashqarida kimlar turdi? Tashqariga ota-onam, shu ayolim, shu singlim kelgan edi. Talab qilib turibdi. Ha, talab qilib turibdi. Ayniqsa shu qattiq otasi. Otam bilan shu onam shu ayolim talab qilib turdi. Chiqarib yuborasan deb turdi. Bunsa 5 soat ishda o'tirdi. Ha, mumkin. Sizda ham o'sha boshqalarini mana ichki ishlar organlarida murdasi, mayiti o'ligi chiqdi. Mumkin sizda ham shunday mo'ljallagan. Ularda u agar o'sha endi ichki ishlar ichiga ham yaxshi odam bo'lsa, dejurni chiqib aytgani, "O'ldirib qo'ysang kim javob beradi?" dedi. O'l kishi turibdi uyiga. Agar men o'lib qolsam, o'ligi tashlaydi, ketaveradi. Ha, 3-chi dedi, tushib ketdi dedi. Qochayotganda dedi. Ha. Qochayotganda tushib ketdi dedi. U dejurni kirdi, olatdi, ko'rdi. Kim javob beradi degandan keyin ular sal o'zini orqaga oldi. U yerga masalan narushnik urgan holat ham yo'q. Rezidentni narushnik urgan holat ham yo'q. Qon olishga ham holat yo'q. Na prokurorning ruxsati bor, na sudning ruxsati bor. Qon berasan deydi. Bu qon xurmi deyman, ular bilmayman yo. Yo, meni qonimni yaxshi ko'rayotganmi deyman. Yo, mening nazarimda yuristlar bunga huquqiy baho qo'yadi. O'sha u yoki bu qon olishdan siz bo'yin tovlasangiz, nimaga men bilmadim nimaga ular talab qilgan. Siz endi o'sha dalolatnoma tuzib nima maqsadda qon olmoqchi bo'lgan? O'sha maqsadga siz rad etayotganingizni dalolatnoma tuzib sizga qo'l qo'ydirib, qo'l qo'yishdan bo'yin tovlasangiz, o'zlari xolislarga qo'l qo'ydirib shunday hujjat qilish kerak. Nega qo'lingizga kishan solib xonani ichida qo'lingizni qayirib sizni qiynoqqa solib qon olayapti? Siz aytyapsiz, qo'rqib ketdim. Eshitib yuribsiz. Bu shpris orqali sizga spitni, splisni, gepatitsini, yoki silni va boshqa mikrobini yubormoqchi deb qo'rqib ketdim va bo'yin tovladim deyapsiz. Xo'p, keyin agar otangiz, onangiz, ayolingiz, singlingiz, tog'angiz yig'ilib bormasa nima bo'lishi mumkin? Qamamoqchi edi. Narkotikka aloqador deb. Shu uchun deyman. Chunki qonni topshirib olgandan keyin, shuni oldi, shu bor dedim, shu olsa o'tdi dedim. Ikkita oper orqadan turib, narkoman bu, narkoman bu deydi. Narkoman deydi. Holbuki bizlar mana Toshkent shahriga kelib, mana biz topshirdik. Hammasini hujjatlarni topshirdik. Davlat tashkilotlariga mana qon analizlarini topshirdik. Hech qanday nima chiqmaydi. Men birinchidan ichmayman ham, chiqmayman. Bular ularning analizi. Ha, bular ham ularning analizi. Demak, shuncha joyda vakolatli
Vakalatli muassasalarda, vakalatli bunday joyda davlatning qonuni bilan vakolat berilgan joylarda hammasiga topshirdingiz. Topshirdim mana. Analiz berdi. Analiz berdi. Mana o'qib ko'rishingiz ham mumkin. Ha, yo mana endi uni shart emas. Jamoatchilikni vaqtini olib o'tirmaymiz. Mana barcha tahlillarni olibsiz. Hamma tahlillarni topshiribsiz. Xulosalarni olibsiz. Hatto eng so'nggi texnologiyalar bo'yicha ha. Mana bularini ham qo'yib beribdi. Qo'yib berdi. Ha, xo'p. Xo'p. Mana shu bo'lgan voqealar bo'yicha keldim mana. Albatta Oybekjon, kecha mana bu Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti mana bu saylovlarni kuzatishga kelgan missiyasini taklifiga binoan bordik, sizlar ham bordingiz. Ulug'bek bu voqealarni batafsil ularga gapirib berdi, ular diqqat bilan hammasini bildi, o'ziga qayd etdi, boshqa hokazo mayli bu ularning u xalqaro qonunlar, konvensiyalar bo'yicha ular ko'radi. Endi sizga Ulug'bekjon. Men afsus qilayman. Siz 27-sida mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyevga, bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshevga, ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga kelib Samarqanddan murojaat qilsangiz-u oradan 2 kun o'tgandan keyin bizga buyruq tushgan, buyruq tushgan deb sizni shunaqa qiynoqqa solib qo'lingizga kishanlab kelib urib sizni qon olib yana u ichki ishlar o'sha Samarqandning birinchi o'rinbosari podpolkovnik sani toshi san har xil haqorat bilan senga o'xshaganni bu xalq ko'pini ko'rib kelgan. U sen kimsan o Beriyaga o'xshagan o'sha Sovet davridagi ana prokurori yo boshqasi yo. Ha? Yoki bu xalq mana bu 33 yillar kimlarni ko'rib kelmayapti? Senga o'xshagan podpolkovnik, senga o'xshagan mamlakatning ikkinchi shahri ne allomalar, sarkardalar, buyuk zotlar, mutafakkirlar, muhtaram zotlar o'tgan qadimiy shaharning ichki ishlar boshqarmasining birinchi o'rinbosari bo'lib senmi bizni har birimizni palon qiladigan? Shu uyga kelgandan keyin endi qishlog'imizdan sal chekkaroq yon qo'shnim uyi bitmagan edi. Ko'chaga chiqsangiz, u ko'chaga oppaligi mashin bilan turibdi, bu ko'chaga mashin bilan turibdi, hech qayerga bormaysan. O'rab olgan. Ha, o'rab olgan. Ha, qanday u qurshovdan chiqib qanday Toshkentga yetib keldi? U shu endi aytmay endi shu uylarning ichidan chiqib-chiqib qarong'i ko'chalar bilan shu ariq bo'ylab shu bir bog'i Ulug'bekka yetib oldim-da, kechasi. Soat nechilarda? 11:30, 12 larga yaqin shu bordim. Ha. Siz xonadoningizga kelganingizdan keyin sizni xonadoningizni barcha atrofda yo'llarni o'rab turibdi. O'rab turibdi. Ochiq mudami yo mashinalarda? Mashinalarda. Keyin siz ko'chaga chiqmadingizmi? Ko'chaga chiqmadimmi? Shu endi xabunsini aytmay. Ha. Shu nimadan chiqib, aylanib-aylanib o'sha qorong'i yo'llardan yurib. Demak, xonadoningizdan biz shunda tushunyapmizki, devorlardan qo'ni qo'shnilarni oshib dalaga chiqib, ha, keyin qorong'i yo'llardan ha, Ulug'bekka bordim. Ha. Buxoroni avtobusiga mindim. Ha. O'xsham 11:30 12 laga. Hmm. Shu bir amalda mana shu Toshkentga keldim mana. Endi ha, ular sizni yuzni qurishib ko'chani har tomonida turib turibdi. Turibdi. Siz chiqmadingiz ko'chalarga. Yo'q, ko'chalarga chiqmadim men. Demak, hovlilardan hovliga, hovlilardan hovliga o'tib, dala orqali endi mana aytmoqchiman. Jamoatchilik. Biz mana siyosiy partiya 2 marta tuzdik, 3 marta e'lon qildik. Bizni partiyamizning bosh maqsadi mana shu
yakka hokimlikka tuzumiga qonuniy asosda o'zgartirish, erkin, adolatli jamiyat barpo etib, xalqimizni farovon yashashiga xizmat qilish. Chunki bu 33 yil davomida bu yakka hokimlik bizni mana qanday holatga olib keldi. Shuni biz qonuniy asosda, ya'ni qonuniy asos degani partiya tuzayib, siyosiy maydonga chiqib, boshqa partiya g'oyamizni maydonda aytib, boshqa partiyalar bilan raqobatlashib, xalqimiz bizni g'oyamizni eshitadi, bu 5 partiyani g'oyasini eshitadi va ichidan tanlaydi. Agar shu tanlovda bizni loyiq deb hisoblasa, biz hokimiyatga kelib mana bu tuzumni o'zgartirib, erkin, adolatli jamiyat qurishni boshlab, xalqning farovonligiga erishishni bosh maqsad qilib, qonun oldida hammani bir xilda teng va javobgar bo'ladigan, qonundan hech kim ustun bo'lmaydigan bir jamiyatni qilib, xalqimiz bir erkin yashasa, shu yo'lda biz xizmat qilmoqchimiz. Qayerda erkinlik bo'lsa, o'sha yerda taraqqiyot bo'ladi. Erkinlik yo'q joyda hech qanday rivojlanish, taraqqiyot bo'lmaydi. Erkinlik bo'lish uchun avvalo siyosiy maydonda erkinlik bo'lish kerak. Mana biz qani bu tojib aytayotganda qani biz qayerda xoinlik qilyapmiz? Qani bu yujetni nima bir tangasini biz o'zlashtirdik? Qani qayerda xiyonat qildik? Xalqni boyligini talon-taroj qildikmi? Qasrlari, dachalar qurdikmi? Qani nima qildingiz? Yoki metanlarda ha demay mana qishda yana navbat bo'lib qolsa kerak. Nima biz tashkil qilyapmizmi? Elektrda biz o'chirayapmizmi? Gazni biz yopayapmizmi? 200 kilovatga tushirib. Ha mumkin. Mana shu imzo yig'ish jarayonida yurib viloyatma viloyat kaltaklar tagida yurdik, mumkin yo'llarni ham bizlar buzib tashagandirmiz. Fermerlarni haqqini bermayapmizmi? Nima biz tadbirkorlarni mulkini, uy joyini buzib tashayapmizmi? Nima biz ichki ishlar organlarida o'g'il qizlarimizni, navqiron farzandlarimizni urib o'ltiryapmizmi? Mayitini chiqarib yuboryapmizmi? Nima qilyapmiz biz? Mana mamlakatda xolis to'g'ri so'zni aytadigan birorta bloger qolmadi. Nima ularni biz qamoqqa tashadikmi? Nima qildik biz? Biz mana shu ming yillar davomida ajdodlarimiz, ota-bobolarimiz yashab kelgan mana shu vatanimiz, zaminimizni, avlodlarimiz yashaydigan zaminni rivojlanishini, gullab yashnashini, bu yerda adolat bo'lishini, odamlar erkin bo'lishini, shuni xohlab shu yo'lda xizmat qiladigan partiya ikki marta tuzdik, ro'yxatdan o'tkazmadi, uchinchi marta yana mana e'lon qilib turibmiz. Qani bizni xoinligimiz? Xoin kim? Qani aytinglar? Shuning uchun menga jamoatchilik mana bilish kerakki, bosh prokurorga, ichki ishlar vaziriga, mamlakat prezidentiga murojaat qilgandan keyin mana oradan 2 yil o'tib mana hodisani ko'rdingiz, voqealarni. Bizga buyruq bor deb. Demak, har bir murojaat qilgandan keyin nima? Toshkentdan buyruq yuborilyapti. Yo'qot. Qaysi yo'l bilan bo'lsa deb ovladi. Nima? Sen
İçki işlerini Samarkand'ın birinci orun basarı Taşı'dan tartıp Mirziyoyev kişi. Değil mi? Özbekistan senler ne? Atağınından kalan mı? Ha? Benim ne bir elerim var. Hamamız. Ecdadlarımız ben şu zeminde min yıllar devam ede yaşayıp ki genliğin. Hamamız yaşı bulamız. Senler mi maklayırsın? Demek her bir prezidentke, başprokurorge, İçişleri Vazirge, müracaatke, her bir fukaranı buna kadar kıynakka salıp, keltekleyip, mecburlayıp, kan alıp, deme maksatta. Bu kanakası akıl. Memleket ne mi? Bu organlar, şünçelik. Şünçelik, insanilik kıyafasını yukatı verdi mi? Hükümete. Eğer Uluğbek'nin bana kolu da projatı gelen delilleri var. Üstüzge bana bu maşinezge çıkıp kim benim namusumge tecavüz kıldın kütbe kündüzü de tohumat kıyken ayolla bu işe guvalar var mı? Var. Düşüntürüş katlar var mı? Var, var. Var. Ma bu Samarkand şehri içki işler başkarması da bulup ötken vakıya bu işe kütaresi. Saat neçiden neçi geçer? Birden beş geçer. Birden beş geçer bugün. Ha. Koridorundan, yolağından tartıp zinepoyen her bir khanında hüdüdünde video küzeti oturuptu. Ve bana aitişe bir khançengde bodi kamera bu. Ma bu. Uşa birden beş geçer bugün. Neçinci kavat? Üçüncü derecede. Üçüncü kavat. Neçinci kona? 34 mi? 33 mi şunaydı? Ha. Zine bu ikinci kavat, üçüncü kavat mı da neçinci kavat oralığı? Birinci kavattan, üçüncü kavat da. Üçüncü kavat. Kırtın makyazı 10 tamamen kararsız. Demek ana o navbatçı gelip sizinle başa boğup olgen de başka kılayetken de navbatçı gelip kim onu anı? Star leytenant idi. Katta leytenant idi. Katta leytenant. Öldürüp koyasanlar kim cevap verirdi diye yaptı. Bularam. O şey videoya kuzatırlar ki düşken. Baş prokuror. Memleket prezidenti Şevkat Mirziyoyev. Baş prokuror. Nigmatilla Yoldaşev. İçkişleri Vaziri Polat Babacanov. Sizlerge müracaatten ki mamunaka bunu urup, kalteklep, mecburlep kan alıp ben de işler kılını yaptı. Bu memleketteki bunaka zoravanlık, bunaka kıynaklarını keşi Avrupa'da kavuşturduk ve hemkarlık teşkilatı misyası da hem gapırıp verdi. Başka şekilde. Bana cemaatçilik aldı da bana ne mi bu? Kanun buzarlık giden bulsa hepsi duruptu videoları. Bunca uşa tohumat kıldığını teşkil giden dıkıkıt rehberliği de yaptı ayağını. Gazi girme durdu olga. Yok uşa ayağını bana. 2023 yıldaki baskınlığı terkibi de bugün ağzıdan dikirip bağda çıkanlığı bizde videosu 3-4 variyantı alıp dururken var. Maşineni bu şey Gaz 24 eski maşineni bunun damasının üstüne doğru ayda genliği hakkında guvahlar var mı? Var. Doğru guvah. Yazma var mı? Var. Yeniden Samarkand şehir içki işler binası
İçinde hüdüdüde bolgen vakiyeni bana gepirip verdim. Video kızatıyorlar. Bar ve uşa 10 nefer bunge taşlanganlar da iti yaptı. Bir neçtesi de body kamerası hem barıdı diye. Demek bunun gepini ipiden ignesi geçir. Halis. Uluğbek'nin barışa kiltirgen vajlarını bana hava çöydü. İzi turuptu. Bunu kolunda deliler var. Bana uşa barışa vakaletli hukuk yönelişindeki vakalatlı tibbi muassasalarını hemesinden bana alıp çıktı bu. Berşe analizlerini. Şunun için bana arıza yazılgen Prezident Şevkat Mirziyoyev Başprokuror Nigmatilla Yoldaşev İçki İşler Vaziri Polat Babacanov. Biz bana cemaatçilik aldı da itiyemiz. Bana bu bunu sizler hakikaten hukuk himayeçisi, fukaralarının kendisiyev hukukları, erkinliklerini teminle uçup prezident ve prezidentke bir vasıta boysunu uçup organsızlar. Bana çukur tekşiriş boyunca vakaletleriz bütün memleket miqyasıda ene tekşirilsin. Aklını o karanı karaga ecrettim bana bizim çıkışlarımız bu işi cemaatçilikke organlara bu haletler bu işi bana çıkıp deliller bilen bildirsin. Bizim kolumuzda berçe deliller var. Her kıl şekilde var. Biz bu mesele bu işe navbatını bilen delillerimizi cemaatçilikke, hukmuge havale kılamız. İtibarlarınız için teşekkür ederim.